Hammaga xayrli kun, qadrli do'stlar. Sizlar so'radinglar, biz olib kelib qo'ydik, xudo xohlasa. Kimga qanaqangi skuter запчасть lari, motordan tortib miyasi, akkumulyatori, боковой зарядчик lari, mana bu yerda mana miyalari, mana muraveyknikimi, kichkina skuternikimi, hamma-hammasinikini topsangiz bo'ladi. Endigina yuk kelib tushdi. Tablolar, faralar, поворотник lar, gaz ruchkalar mana bu yerda, amortizatorlargacha mana JK Tesla modellarniki ko'rishinglar mumkin. Mana orqa oldi amortizatorlari. Akkumulyatorlar 20 likdan tortib 45 gacha hammasidan bor. Uch oyoqqa motor, колодка lar, hamma yoq bor mana diska, motor, mana bunaqangi шестерня lar, ballonlar, hammasidan topsangiz bo'ladi. 14 размер dan tortib to benzinlik skuterlargacha hammasiga ballonlardan muammosi yo'q. Katta skuterlarga amortizatorlar, mana JK modellariga setkalar, oldi setkalar. Aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar, pastdagi raqamlarga. Manzilimiz Andijon viloyati, Shahrixon tumani, markaziy stadion yonida. Shunaqangi skuter запчасть so'rab yurgan tanishingizga videoni yuborib qo'ying. Pastda raqam qoldiramiz. O'sha raqamga chiqib aloqa chiqaverasiz. O'zbekiston bo'yicha доставка si bor.